بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز ومحترم دين خردش دارماز ونال aka uka opa singillar aziz farzandlar barchangizni siz bilan bizga quvonch surur bo'lib kelayotgan aydul fitr ramazon bayrami bilan chin qalbdan tabrik etishga ijozat bergaysiz alloh va taolo bu buyuk bayramni barcha mo'min musulmonlar qatori siz bilan bizga ham barakotli bo'lishini hayrotli bo'lishini ezgu umidlarimizga yetishimizda yordamchi bo'lishini doimo qayta qayta boshimizga quvonch bo'lib kelishini nasib etgan bo'lsin ikki buyuk islom bayramining biri bo'lmish ramazon bayrami barcha mo'min musulmonlar uchun allohning buyuk ibodati ro'za ibodatini oxiriga yetishi munosabati bilan joriy qilingan bayramdir bu bayram buyuk ibodatni ado etib gunohlardan forig' bo'lib go'zal bir holatga chiqishni shodiyonasi hisoblanadi rasuli akram muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning davrlaridan beri nishonlanib kelayotgan bu buyuk bayram boshqa chora tadbirlarimiz qatori xursandchilik va ibodat ma'nosini anglatadi ha siz bilan biz mo'min musulmonlarning bayramimiz ham avvalo ruhiy ma'naviy quvonch eng muhimi ibodat ma'nosini anglatadi bayramimizning asosiy markaziy hodisasi ham hayit namozini o'qish bilan yuzaga chiqadi allohga yana bir bor shukr qilish ibodat qilish qurbat hosil qilish bilan yuzaga chiqadi alhamdulillah bu yilgi muborak ramazon oyi fayzu futuhlarga xayr barakalarga boy bo'lib keldi bu buyuk ibodatni aynan yoz oylarida havo juda issiq paytida ado etishimiz islom shariatini buyuk hikmatlaridan birini yuzaga chiqishiga namoyon bo'lishiga sabab bo'ldi bizda hijriy qamariy taqvim bilan ish yuritilishi oqibatida oylar munosabatlar hayitlarni ham kunlari aylanib turadi yil ikki o'n ikki oyni turli vaqtlariga turli fasllariga to'g'ri keladi mana o'tgan yili bu yil aynan yoz pazdini qoq markaziga to'g'ri kelyapti havo juda isigan va kunduzi nihoyatda uzoq bo'lgan paytga ro'za ibodatini ado etishimiz to'g'ri kelyapti bu o'ziga yarasha mo'min musulmonlarni iymon sinovi sabr sinovi ixlos sinovi hisoblanadi al ajr ala qadarul al mashaqqat deyiladi ya'ni beriladigan ajr mashaqqatni miqdoriga qarab bo'ladi ana mana shu uzun kunlarda kunduzlarida qattiq issiq paytida baquvvat iymon ila savob umidida zimmadagi farzni ado etish niyatida tutilgan ro'zalarni inshaalloh ajri ulug' savobi ko'p nihoyatda katta xayr barakalarga sabab bo'lishi bor haqiqatdan mo'minlarni iymon e'tiqodi allohning buyrug'iga taslim bo'lishlari har bir ibodatni jumladan ro'zadek katta va e, muhtasham ibodatni o'ziga baxt deb bilish saodat deb bilishni namoyon qiladigan holatlar bo'ldi alhamdulillah mo'min musulmonlar har yilgidagidek bu ramazon mavsumini ham quvonch bilan shavq zavq bilan kutib oldilar va bu muborak oyni kunduzlarini ro'za tutish bilan kechalarini ibodatda bedor bo'lish bilan qatmi qur'onlar qilish taroveh namozida hatmlarda ishtirok etish kabi ibodatlar bilan o'tkazdilar bu ishlarni barchasi allohga bo'lgan iymonning tasdig'idir qiyomatga bo'lgan iymonning tasdig'idir va oxiratdagi ajr savobdan umidvorlikdir bizning diyorimizda vatanimizda ham mo'min musulmonlar barcha dunyo mu, mun mo'min musulmonlari qatori bu ibodatlarni go'zal tarzda ado etdilar ko'plab masjidlarimizda xatmi qur'on marosimlari bo'lib taroveh namozida qorilarimiz allohning kalomini go'zal tarzda tajvid bilan e, mo'min musulmon birodarlariga avvalidan oxirigacha yaxshilab tilovat qilib o'qib berdilar ko'pchilik allohga qo'l uzatib duo qilib ati hatmi ke qur'ondan keyingi duolar qabul bo'lishidan umiddor bo'lganlarda ko'ngillar erib ko'zlariga yosh kelib duolar ham bo'ldi alloh taolo bu duolarni ham o'zi qabul aylagan bo'lsin ko'pchilikni yaxshiligiga sababchi qilsin shuningdek ramazon oyi barchamizga ma'lumki mehr muruvvat xayri sadaqa oyi ham hisoblanadi bu oyda mo'min musulmonlar bir birlariga mehr ko'rsatdilar muruvvat ko'rsatdilar imkoni borlar muhtoj kishilarga xayr qildilar sadaqa qildilar va shunga o'xshash ko'pgina amallar namoyon bo'lib mo'min musulmonlarning birligi bir birlariga mehr shafqat ko'rsatishi bir birlarining holidan xabar olishi do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlanishi kabi juda ko'p ijobiy holatlarga sabab bo'ldi mana alloh subhanau va taolo nasib etib bu oyni ro'zasini tutib endi bayram qilishga tayyorlanyapmiz bularni hammasi yaxshilik xayr baraka doimo allohning ibodatida sobit qadam bo'lishga chaqiruvchi omillar hisoblanadi man barchalaringizni yana bir bor barcha mo'minlarning buyuk bayrami ramazon bayrami bilan chin qalbimdan qaytadan tabrik qilaman barchalaringizga bu bayramni go'zal tarzda xayr baraka bilan yaxshilik bilan o'tkazishda alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lishini duo qilib qolaman va shu bilan birga allohga iltijo qilib so'raymizki alloh subhanahu va taolo siz bilan biz barchamizni yanagi ramazonlarga ham sog' salomat yetib kelishimizni yanagi ramazonlarda ham hozirgidan ko'ra go'zalroq a'loroq tarzda ibodatlarni qilib yana qayta qayta bayramlarga erishishimizni nasib etsin doimo xayr barakada iymon e'tiqodda taqvo ibodatda bardavom bo'lishimizni alloh taolo ta'minlasin sirati mustaqimda barqaror qilsin o'zini ibodatida sobit qadam qilsin hammalaringizni yana bir bor tabrik etaman barchamizga alloh taolo bu ramazon bayramini muborak qilsin xayrli qilsin qayta qayta erishishimizga nasib etsin robbil alamin etsinvassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh